Ko'zlar sarak har tomon, bu illat juda yomon. Vo ajabo ne zamon, nos kaplagan ayollar. Otib nosin papirdab, o'sma qo'ygin beadab, qo'yib bo'lmas labga lab, nos kaplagan ayollar. Gapmish ham uyolgin, asabim tinch tishim sog', attorida ko'p zarbu yog', nos kaplagan ayollar. Zeb ber ziynat iffat ham, bo'l chiroyli orasida, yor jonlari qafasda, nos kaplagan ayollar. Ayol esiz, eh ayol, erlar sizga ne ahvol, birga bir birsiz uvol, nos kaplagan ayollar. Til so'zlasin shirin so'z, tilni bosmang nosga yuz, ko'rib qotdi ikki ko'z, nos kaplagan ayollar. Qiling momom nasihat, amri ma'ruf basxat, fikr qiling bir muddat, nos kaplagan ayollar. Tushundi erim meni, deb jar solib har tomon, men maqtayman qoshkamon, nos kaplagan ayollar. Botgan bo'lsa so'z og'ir, til osti bo'lib yog'ir, erga nag'ma qil qurg'ur, nos kaplagan ayollar. Burnin qisib er ba'zur, unda ham yo'q g'urur, nari qara nari tur, nos kaplagan ayollar. Uzr, endi nos kaplagan ayollarni ko'rib xafa bo'lib ketganimni yozib qo'ydim, uzr.